ko'rdingmi? Isroil Madrid mi? Aytmas bokschi yomon qiladi. Nima bo'pti bokschi biz? Nima cho'chiysan? Bular professional sportsmenlar. Professional sportsmenlar oddiy odamlarga tegishmaydi. Shunga qo'l qo'yishgan. Rostdan? Ha. Ko'chadagilar urmaydimi? Ya, urishmaydi. Lo'xligimni qara, qanchadan beri. Yetar Isroil aka. Bo'ldi, o'zim bitta davol o'rtam. Tiq-tiq qilaman. Qarabdi, qarabdi. 7 sekund. Isroil bratchka, yaki meni ko'rsin-ku. O'g'il bola. Qale. Hay, qo'yadi do'stlar, kichlar tegmas, urmaysiz. Meni qanaqa muzik zo'rmi? Tushunmadim. 1 2 3 Davom ettira olasanmi? 9 10 Knockout. Tushunmadim. Men o'zi bolamning muomalasi yo'q-da. U nima? Bu bola o'zi uzr so'rab, aristokratlar shouga sizni homiy qilib qo'shib qo'ymoqchi edi. Bosh sovringa anu elektrokar yoki Star House'dan uy qo'yganmiz, yana ko'plab sovg'alar bo'ladi. Sizda homiylar bo'lsa, men bu raqamlarga qo'ng'iroq qilsin deb aytmoqchi edim. Endi muomalasi yo'q-da, tushunmaydi. O'chir ovozingni. Muomala bilan bitirish kerak hamma narsani. Yuring, choyxonada zo'r qilib osh qilib, gaplashib o'tiramiz. Qaytib ketdim. Kvisa, mas videoga like bosib, do'stlaringizga belgilab do'stlaringizga yubor.